Tunji asarning unutilmas hikoyasi. Abduri Daniyar To'xtaxun. Ataqlıq shoir, töhbikar jurnalist Muhammad Shavdun akaning mundaq so'zlari yodimda qolgan edi. Men balaliq yoshlik chog'larimda nurg'un she'rlarni yozdim. Uzluksiz mashq qildim. Gerçi şu çağlardaki yazmalarımni ko'ngildagidek bo'ldi deb aytolmasam-mu, yanala yuragimdan qadrlab keldim. Demakchi, hozirgacha qimmatini yo'qotmagan ba'zi asarlarim dal shu chaqlardagi tinimsiz izlanishlarimning, to'xtamay mashq qilib, o'tliq havas bilan yozganlarimning mahsuli bo'lsa kerak. Xuddi mehnatkash dehqon tog'idek to'ponni shamolga etib, qip-qizil oltin chashni dövi samallardan ayirib, o'tganida tasqig'iniga o'xshash. Menmo balaliq yoshlik chog'larimda mushu muhtaram ustozga o'xshash tinimsiz asar yozishni mashq qilatdim. Kuniga yozatdim. Xiyolimga biror misra kelsa darhol qalamga olatdim. Xotira daftarlarim she'r, hikoya, nasrlarga to'shib ketadi. Yozganlarimni ixtiyorsiz yodga olatdim-da, oldi bilan dadamga, ondan bala do'stim shoir Yusufjon Qayimga ko'rsatdim. Yangroq intonatsiya ichida deklamasiya qilib beratdim. Yusufjon Qayimmo o'zining yozgan yaxshi she'rlarini menga o'qib beradi. Ikkimiz ona sahroning illiq quchug'ida mehrlik allaylinib tugumas she'rin suhbatlarga asir bo'lib, boshqalar havas qilgudek ulfatlarga aylanib ketdik. Dadam "Qalt sezigitibsan" deb ko'nglimni ayab, menga ma'naviy kuch ato qiladi. Ham o'zi bir qo'lliq tahrirlab beradi. Teyipjon Eliyub, Muhammadjon Rashidin qatorliq ustozlarga, dadamga bakma havas qilatdim. G'ubarsiz balaliq, qiran yoshlik chog'larim hayotimdan uzab, umr manzilining 40 nechinchi davindan oshgan hozirgi qirollik damlarimdimi, barliq she'rlarimni yodga elib, mungluq deklamasiya qilishim shu balaliq chog'lardan dadamdan qolgan udim bo'lsa kerak. Dadamning tavsiyasi bilan shu yillarda yozilgan bir necha poch she'r ichidan yaxshi deb qarag'anlarimni pochta orqali Ilikash gazetiga yo'lladim. To'rt ko'z bilan kutgan bo'lsam-mu, asarlarimning xush xabari bo'lmadi. Men talaysizning o't hayajonda putgan ham yo'llagan shu yozmalari suvga tushgan toshdek izderaksiz g'oyib bo'lib ketyapti. Shu umidsiz kutishlar ichida yozganlarimni kundadagidek Ili xalq radio stansiyasining havaskorlar sovg'isi, G'o'lji xalq radio stansiyasining qalamkashlar sovg'isi programmasiga avatib turdim. Marhum Xalmarat Manab, marhum Shamshiddin Tohir, marhum Imom Said. Hozirmi o'zining mungluq ovoz bilan anglag'uchilar uchun mulozimat qilib kelayotgan Mavlida Mahmudlar yangroq ovoz bilan o'qib, menga nihoyat ko'p madadlarni beradi. Shu radio stansiyasining pishqon muharriri, ijdohatliq yozuvchi Abdurasul Said aka, rahbarlardan Tosh Muhammad aka, Isoq aka qatorliq ustozlarmi tansiq gaplar bilan men va meni 20 kilometrdan ortiq yo'lni besib shaharga, bu sevimli kishilarning yeniga ep kelgan Kaptar markalik velosipedimni maqtab turadi. Tush bo'la bo'lmayla meni ep chiqib, Olma bozori atrofidagi bir tor ko'chadagi tamoqxonada tamoqlantiradi. Shu kunlarda ular bilan yegan oddiy langman Peter Mantla bu ustozlarning yanchuqidan chiqadigan quruqlarning ta'mi meni hozirmi hayajonlandira oladi. Ulardagi oddiy samimiy pozitsiyalar xuddi aks sadodek mening keyingi kunlardagi odamlarga va hayotga bo'lgan pozitsiyarimga aylangan. U chaqlarda Ili daryosi jurnali, Ili gazeti, Ili Kash gazeti degan bu nashr afkorlarining o'rnini boshqalar deb bergan bo'lsa-mu, berishga jur'at qilolmagan ekanman. Mening dadam bilan opam o'qituvchi bo'lg'achqa to'rt atrofini etiz bog'lar o'rab turadigan, bakmi go'zal, lekin xilvat chat mahallamizning maktabiga orlab kelib qoldigan pochtaliyonning yo'liga qarab ko'zlari horg'an edi. Ba'zida ma'yuslanib qolsam, muramga urib turib, "O'g'lim, senda adabiyotni so'ydigan yurak bo'lsa, boshqa ishlarning qaroyiti chog'liq. Umidvor bo'l. Yozganlaring cho'qim e'lon qilinadi" deb umidlantiradi. Bu bir jup qadrdonlarim. Dadam adabiyot xumar, opam san'at xumar edi. Har ikkilisi ikki xil tildagi adabiyot o'qituvchisi edi. Dadammo bo'sh vaqti chiqsa berilib turib she'r, xabar yozadi. Yozganlarini yodga elib, so'rinlarda ajoyib deklamasiya qiladi. Adabiyot san'atga to'limi herisman, yuragi o't edi.
Lekin shunchalik ajr qilgan bo'lsa-mu, bir parcha she'rmi matbuotda e'lon qilinmagan edi. Shu sababdan she'rni menga tashlab, o'zi Eli gezitining ko'zga ko'ringan ixtiyori muxbiri bo'lib qolgan edi. Kentimizdagi yangiliklarni qalamga elib, ko'pchilik ancha bilib ketmaydigan kentimizning muborak nomini rayonimizning janub-shimoliga to'nitgan edi. Bo'libmi, ota izini besib mengayotgan taqi turqi, mijoz xulqi, tutgan yo'li o'ziga qavatli o'xshaydigan mendak cho'ng o'g'lidan olamchi faxrlanadi. Opam o'zi boshlang'ichdan to'liq o'ttirgicha cho'ng shahridagi muntazam maktablarda hanzu tilda o'qigan bo'lsa-mu, qo'liga dutlarni oladigan bo'lsa, "Amdi sen baxtingni topding, gulla yoshna dilmura" deb sho'x usullik naqshlarini voyaga yetkazib aytib, mahallamizning to'y to'killaridan chang chiqarib etadi. Libay, Dufu, Chuyuan qatorliq klassik shoirlarning she'rlarini hanzu tilida deklamasiya qilib, yuragimga she'riyatning urug'ini chachatdi. Mushunda qo'yuq adabiyot san'at muhitida tug'ilib cho'ng bo'lishqa, bo'sh vaqtim bo'lsa, bir yoqdan she'r yozib, yana bir yoqdan duttar chelishni o'rganatdim. Kunlarim maktabda o'qish, she'r yozish bilan bakmi ma'nilik o'tadi. Ancha-muncha naqshlarga payzim bor edi. Abduvali Jarullayib, Davudjon Nasiri, Roza Abduvalilarning naqshlari dadamning kesak unalg'usi orqali sabiy yuragimga cho'nqur yiltiz tortib ketgan edi. Shundaq kunlarning birida mahallamizdagi she'r xumar Rahim Amirdin akam bir parcha kashlik gezitni ko'targanicha bizning o'ylida paydo bo'ldi. U bakmi hayajonda edi. To'xtaxunka, muborak bo'lsin. Bizning 9 tara mahalladan shoir chiqibdi mana. Kashlik gezitining asarlarga qo'ydigan talabi qattiq bo'lsa-mu, o'g'lim yozaman she'r degan asar bilan adabiy ijodiyat sepi qo'shilibdi. Xo'shliqimda udulli uyinga keldim, deb qo'lidagi gezitni dadamga sunib, mening dolamga yenik urib qo'ydi. Rost degandek, Kashlik gezitining 1996-yillik To'lin oy sahifasida shoir Akram Abdumajidning Qadrlanish nomli 3 kubletlik muhabbatlik she'ri bilan birga mening Yozaman she'r nomli she'rim chiroyli ramkaga elinib, tortmaliq e'lon qilingan edi. Dadam Rahim kamga ko'p rahmatini aytib, meni qizg'in quchoqlab, peshonamga so'yib, "Ha, yaraysan o'g'lim. Meni yozaman she'r deb turib, shoirlik ko'chasiga kiribsan. Amdi to'xtamay yoz. Ulug' vatanning tog'i daryolarini, go'zal ona yurtining bog'i bo'stonlarini yoz. Yaxshilikni, mehr muhabbatni, odamiy go'zallikni, inoq ittifoqlikni, xotirjam hayot, bayoshat davrimizni yoz" degan edi. Ham necha navbat ovozni qo'yib berib, bakmi mungluq o'qib atgan edi. Yozaman she'r. Doniyor To'xtaxun. Mazoq qilmang she'rlarimni, yuragimga she'r yozaman. Qaytalanmas hayotni so'yib, mungluqqini sozim chalaman. Harmay kezib turmush kenini, bir bebaho boylik qoziman. Ijodimdan tizib guldasta, xushpuroqlik she'r yozaman. Hal sirisi yuragim bunda, orman uchun kuchlinar tanda. Shoir bo'lib yashayman zinhor, meni tuqqan ona vatanda. Menmo birdam ismimga, birdam she'rimga ko'z yugurtib tursam-mu, yanala o'z ko'zimga, oldimdagi reallikka ishonmay yotardim. Shu kuni kashdan tong otqicha gezitni quchoqlab yetib, qaysi vaqtda uxlab qolganimni sezmagan ekanman. Shundan keyingi ozkam 30 yillik ijodiyat musofamda talay she'rlarni yozib e'lon qilgan bo'lsam-mu, yana shu Eli Kashlik gezitidagi tunji asrimning xushalligini zodili unutib ketamadim. O'ylab baqsam, shu chaqlarda Qayim So'pi, Farhod Jamol, Xolida Abdukarim qatorliq ustoz muharrirlarning yosh notalarni bayqab va asrab parvish qilgan muhabbatlik madadi menga o'xshash talay qalamkashlarning tunji asarlarini e'lon qilishiga sabab bo'lgan ekan. Ana shu Yozaman she'r nomli she'rimning tunji e'lon qilinishi bilan mushaqqatlik, lekin hamma odamning qo'ldan kelavermaydigan muqaddas shoirlik ko'chasiga kirib qolganimdan, Şinjan Uyg'ur Abtonom rayonlik yozuvchilar jamiyatining a'zosi bo'lganimdan cheksiz so'yinaman.
Man bu yerda yana mendek bir oddiy sahro bolasini bayqab, qalam sohibi qilib yetishtirib chiqqan o'rta maktabdagi adabiyot o'qituvchim, 4 yillik sinf mas'ulim, peshqadam shoir Abdug'ini Hamidiga, barliq jafokash muharrirlarga samimiy rahmatimni aytaman. Mushu tunji she'rimning xosiyati bilan tanishgan ustozim Akram Abdumijid, do'stim Turg'onjon Hamid va shuning o'xshash menga ilhom va madadlarni bergan qadrli dadam To'xtaxun Osmonga, mehribon opam Risolat Ahmadga, ustoz shogird aka ini bo'lib kasbdoshlik, qarindoshlik mehri muhabbati bilan yashab kelayotgan, ismi atalgan, atalmagan barliq dildan so'ygan do'stlarga chin ko'nglimdan rahmat aytaman. Men yana iftixorlik bilan shundoq deyalaymanki, mushundaq isil odamlarning orasida yashaganligimdan o'zimni to'limi baxtli his qilaman. 2022 yil 4-oyning 6-kuni Urumchi.